Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz elektron raqamli imzo haqida gaplashamiz. Elektron raqamli imzo elektron hujjatlarni mazkur elektron hujjat axborotini elektron raqamli imzolash, yopiq kalitdan foydalanish holatlarida maxsus o'zgartirish natijasida hosil qilingan hamda elektron raqamli imzoning ochiq kalitligi yordamida elektron hujjatlarni axborotda foydalanish yo'qligini aniqlash va elektron raqamli imzo yopiq kalitning egasini identifikatsiya qilish imkoniyatini beradigan imzo hisoblanadi. Ya'ni bu elektron raqamli imzo mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni imzolash ma'lumotlar mana bu yerda ko'rinib turibdi. Bu yerda funksiya, ya'ni hash, ya'ni bu yerda kodlash shifrovka orqali maxsus o'zi kiritilgan shifrovka orqali o'z kalitini kodlash jarayonini ko'rsatib o'tilgan. Elektron kalitni quyidagicha olish mumkin. Har bir inson o'z elektron raqamli imzosiga ega bo'lishi mumkin. Ya'ni bu elektron raqamli imzo orqali xohlagan hujjatimizni o'zimiz imzolagan holatda jo'natish shakliga elektron ravishda imzolash shakliga ega bo'lamiz. Elektron kalit quyidagicha olish mumkin. Birinchisi, elektron kalit sertifikatini olish uchun so'rovnoma to'ldiring va pasport nusxasi hamda pasport bosh sahifasi bilan tushgan selfie suratini biriktiring. Ya'ni biz ariza jo'natamiz. Ikkinchi bosqichda elektron kalit uchun to'lovni quyidagi usullar bilan usullar biri orqali amalga oshiring. Ya'ni biz elektron raqamli imzoni ya'ni sotib olamiz. Ya'ni har bitta inson o'zini elektron raqamli imzosiga ega bo'lish uchun o'z bergan arizasidan keyin Payme yoki Click, Unpay, Paynet orqali to'lovni amalga oshirishi mumkin. Uchinchi bosqichda biz sertifikat tayyorligi bo'yicha SMS xabarini olgandan so'ng imzo.uz saytida arizani toping, ya'ni arizamizni topamiz. U yerdan o'z arizamizni topib tasdiqlaymiz. To'rtinchi jarayonda elektron kalit sertifikatini olganingizni tasdiqlang va kompyuterga yuklab qo'ying deyapti. Ya'ni o'sha elektron kalit olganligi to'g'risida sertifikatni olib, biz ushbu sertifikatni kompyuterga yuklab qo'yamiz. Endi elektron imzo qanday qilib olishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun kriptografiya usuli nima ekanligini tushunib chiqamiz. Shimiz kerak bo'ladi. Ushbu usulni qo'llashda ma'lumotlarni shifrlash va uni o'qish uchun bir xil kalit ishlatiladi. Bunday simetrik shifrlash usulida eng asosiy muammo kalitni ma'lumot jo'natuvchidan uni qabul qiluvchiga uzatganda maxfiylikni saqlash hisoblanadi. Ma'lumot uzatish vaqtida kalitni oshkor qilish, boshqalar tomonidan hujjatni o'qish imkonini yaratish va firibgarlarga uni o'zgartirishga imkon berish bo'ladi. Elektron imzo haqida 5ta fakt. Elektron imzo i nima? Elektron imzoning xususiyatlari: noyob hisoblanadi, nusxa olishda himoyalangan, hujjatni imzolangan shaxs tasdiqlaydi. Elektron raqamli imzoni qalbakilashtirib bo'lmaydi. Elektron raqamli imzo bu o'z quli bilan chekilgan imzoning mukammal elektron ko'rinishi. Elektron raqamli imzo orqali siz elektron hujjatlarni imzolashingiz va undan yoki idoradan chiqmagan holda internet orqali davlat xizmatlaridan foydalanishingiz mumkin. Uchinchidan, u qulay va tezkor. Qog'oz ko'rinishdagi hujjatlarni imzolashga hojat yo'q va qog'ozbozlikni oldini oladigan hujjat hisoblanadi. Buni foydalanishimizda, masalan, bolani bog'chaga qanday joylashtirasiz?
Davlat maktabida muassasalarda yo'nalishni olish yoki navbatga turish uchun xabarnoma olish yo'riqnomasi, elektron raqamli imzo kaliti, IRI, murojaat berish uchun IRI kaliti zarur. Kalit davlat xizmatlari markazida olinadi. Uni olish uchun pasport yoki STR raqam kerak. IRI kaliti narxi bepul yoki 17200 so'm. Ushbu pulni bank yoki uyali aloqa vositasi orqali to'lashingiz mumkin. Bo'sh o'rinlar haqida ma'lumot. Maktabgacha ta'lim bo'sh o'rinlari haqida davlat xizmatlari orqali yoki Maktabgacha ta'lim vazirining aams.uz portalidan bilib olishingiz mumkin. Hujjat berish. Hujjatni davlat xizmatlari yoki yagona davlat xizmatlar portali orqali yuborsa bo'ladi. Ushbu portal mygov.uz sayti orqali amalga oshiriladi. Murojaatni izlash, ma'lumotni IRI kaliti bilan imzolash kerak. IRI kaliti sterli so'z bilan himoyalangan. Yollanma yoki xabarnomani olish murojaat yuborishdan so'ng bir ish kuni ichida maktabgacha ta'lim muassasalarida bo'sh o'rin mavjudligini yoki u yerda joy yo'qligi haqida ma'lumotni bizga yetkazib beradi. Elektron raqamli imzo haqida tushuncha: kompyuterda saqlanayotgan har qanday fayl baytlar ketma-ketligi ko'rinishida bo'ladi va shuning uchun ham biror bir uzun son orqali yoki bir nechta sonlar ketma-ketligi orqali amalga oshiriladi. Hurmatli talabalar, ushbu darsimiz shu yerda yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.